Mamlakatimiz siyosiy hayotidagi muhim voqea 27-oktyabr. Mening tanlovim obod vatanim. Ayni shu shior ostida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, xalq deputatlari viloyat va Toshkent shahar, tuman va shahar kengashlariga saylovlar bo'lib o'tdi. Aholining Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlar deputatligiga nomzod ko'rsatish va saylovlar jarayoniga qiziqishini sezilarli darajada oshgani kuni kecha o'tgan siyosiy tadbirda yaqqol ifodasini topdi. Jarayonning shaffofligi va ochiqligi ta'minlandi. Bu har bir saylovchiga o'z xohish irodasini bildirish va xalq manfaatlarini to'liq aks ettiradigan vakillarni yoki partiyani tanlash imkonini berdi. Bu yilgi saylovlar O'zbekiston tarixida ilk bor yangi tahrirdagi konstitutsiya va milliy saylov qonunchiligiga asoslangan aralash majoritar proporsional saylov tizimi asosida o'tkazildi. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan saylovning dastlabki yakunlar ham taqdim etildi. Markaziy saylov komissiyasi raisi so'nggi ma'lumotlarni e'lon qildi. Ma'lumotlarga ko'ra, yagona saylov okrugi bo'yicha Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga deputatlar saylovi natijalari quyidagicha bo'ldi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi 5,194,041 ta yoki 34,75% ovoz to'pladi va taqsimotga ko'ra 26 ta deputatlik o'rniga ega bo'ldi. Rahmat. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi 2,812,493 ta yoki 18,82% ovoz to'pladi va taqsimotga ko'ra 14 ta deputatlik o'rniga ega bo'ldi. O'zbekiston Ekologik partiyasi 1,960,764 ta yoki 13,12% ovoz to'pladi va taqsimotga ko'ra 10 ta deputatlik o'rniga ega bo'ldi. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi 2,558,016 ta yoki 17,11% ovoz to'pladi va taqsimotga ko'ra 13 ta deputatlik o'rniga ega bo'ldi. O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasi 2,420,857 ta yoki 16,20% ovozni to'pladi va taqsimotga ko'ra 12 ta deputatlik o'rniga ega bo'ldi. Saylovda bir mandatli saylov okruglari bo'yicha ovoz berishda ishtirok etgan saylovchilarning boshqa nomzodlarga nisbatan ko'proq ovozini olgan nomzod saylangan deb hisoblanadi. Bir mandatli saylov okruglari bo'yicha Qonunchilik palatasiga saylangan 75 nafar deputatlar tarkibining partiyaviylik mansubi quyidagicha taqsimlandi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan 38 nafar. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan 15 nafar. O'zbekiston Ekologik partiyasidan 6 nafar. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan 7 nafar. O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasidan 9 nafar deputat etib saylandi. 2 ta saylov tizimi bo'yicha, ya'ni deputatlikka nomzodlarga va partiyalarga berilgan ovozlar bo'yicha Qonunchilik palatasiga saylangan jami 150 nafar deputatlar tarkibining partiyaviylik mansubligi quyidagicha. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan 64 ta o'rin yoki 42,7%. O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasidan 29 ta o'rin yoki 19,3%. O'zbekiston Adolat sotsial-demokratik partiyasidan 21 ta o'rin yoki 14%. O'zbekiston Xalq demokratik partiyasidan 20 ta o'rin yoki 13%. O'zbekiston Ekologik partiyasidan 16 ta o'rin yoki 10,7%. Davlat hokimiyati vakillik organlariga o'tkazilgan saylovlar bo'yicha saylovga doir qonunchilik talablari, qo'pol ravishda buzilganlik holatlari haqida xabar va shikoyat ma'lumotlar kelib tushmadi.